Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan mana shu biz turgan joyda, ya'ni Al-Xorazmiy ko'chasi hamda Islom Karimov ko'chasi kesishmasida Urganch shahrining bosh maydoni tashkil etiladigan bo'ldi. Jaloliddin Manguberdi bobomizning 25 metr balandlikdagi ot ustida turgan haykali ham o'rnatiladi. Jozibadorligi birinchi marta viloyat markazlarida yer osti tunneli qurilishi. Shu tunnelning ustiga Jaloliddin Manguberdining haykali o'rnatiladi. Urganch shahrining Al-Xorazmiy ko'chasida tunnel qurish rejalashtirilayotganligi sababli Urganch shahridagi ayrim ko'cha va chorrahalarda harakat tartibi vaqtincha o'zgartiriladi. Urganch shahar Al-Xorazmiy va Poxlon Mahmud ko'chalari kesgan chorrahasidan Urganch shahar Al-Xorazmiy va G'ofur G'ulom ko'chalari kesgan chorrahasigacha bo'lgan oralig'da harakatimiz vaqtincha cheklash rejalashtirilmoqda. Endilikda ushbu cheklovlarni kiritgandan keyin Urganch shahridagi ayrim ko'chalarda harakat tartibini o'zgartirish zarurati tug'iladi. Urganch shahar Sherozi ko'chasidagi bugungi kunda bir tomonlama harakat tashkil qilingan ko'cha qismini ikki tomonlama harakat tashkil qilish rejalashtirilmoqda. Shu bilan birgalikda Urganch shahar G'ofur G'ulom va Abdulla Qodiriy ko'chalari kesgan chorrahasidan Urganch shahar G'ofur G'ulom va Islom Karimov ko'chalari kesgan chorrahasigacha bo'lgan oralig'dagi bugungi kunda bir tomonlama harakat tashkil qilingan ko'cha qismida ham ikki tomonlama harakat tashkil qilish rejalashtirilmoqda. Islom Karimov ko'chasi bo'ylab ham harakat vaqtincha cheklanadi. Bunda Islom Karimov ko'chasi bilan G'ofur G'ulom ko'chalari kesgan chorrahasidan Islom Karimov va Al-Xorazmiy ko'chalari kesgan chorrahasigacha va Islom Karimov ko'chasi bo'yicha tunnel qurish ishlari yakunlangunga qadar saqlanib qolishi rejalashtirilmoqda. Bu murakkab va katta loyiha hali bironta bir viloyatda amalga oshirilmagan.